Dengiz haqida so'zlab ber menga. Elchin safarli. Ikkinchi hikoya. Sukunat sendagi mavjud eng qimmat narsa. Bolalik hayotning yengil, rangin va ko'pchilik o'ylagandek tezda o'tib ketadigan davr emas. U odam bilan so'nggi nafasgacha birga qoladi. Bolalikda har qanday muyulish ortida har kuni biror yangilik, qiziqarli narsa va albatta o'nlab kashfiyotlar kutib turadi. Har bir taassurot botinda va zohirda unutilmas bo'lib qoladi. Shunchaki tizzangda yiqilishdan ortirgan chandig'ingni ham ilk marta paydo bo'lgani uchun uzoq payt eslab yursang kerak. Mening bolalik haqidagi tasavvurim Abshironning kuzgi kimsasiz sohili, qumlar jigarrangga kirgan va izlarni yaxshi saqlab qoladi. Yopiq qahvaxonalar, son sanoqsiz qo'ziqorin soyabonlar, izillagan hamda sho'r ta'mli, ammo yoqimli shamol. Oyim mening qo'limdan tutib olgan sohilda turgan ko'yi uzoqlarga termulamiz. Mening yoshim 5larda. Odamning kattakon kurtkasi kiydirilgan, bir tarafi yelkamdan osilib qolgan. Shamol onamning qo'ng'ir sochlarini tutamlaydi. Oyimning qo'llari jigarrang, qon tomirlari bo'rtgan, tirnoqlari qirmizi laklangan. Umuman aytganda biz gaplashmaymiz. Qandaydir kulgili bahona bilan uydan o'z sukunatimiz sari qochib chiqqanmiz. Bu sukunat ikkimiz uchun yagona, ikkimiz ham uni birday his qilayotganimiz uchun shunday bo'lsa kerak. Oyim cho'ntagidan sap-sariq olmani chiqaradi va tiz cho'kkancha uni menga tutadi. Bolajonim, sukunat sendagi eng baybaho boylikdir. Oradan biroz vaqt o'tgach, qadirdon ovozlar yangragan. Samovardagi choyning hidi anqib turgan uyimizga qaytib keldik. Oshxonada buvim qaynoq qovoq somsalar yuzini moylash bilan band. Tashqarida esa temir xalinchak shamol zabtida tinmay g'ijirlardi.